Barakallah. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Xufton namoziga chiqib ketayotgandilar. Oysha Siddiqa onamga qaradilar-da, aytdilar: "Oysha, Qur'onni xatm qilmay uxlamangga" dedilar. Oysha onam to so'ragunlarcha xuftonga chiqib ketdilar va qaytib keluvdilar. "O'qidingizmi? Qur'onni xatm qildingizmi?" dedilar. "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, bunaqa qisqa muddat ichida men Qur'onni xatm qilarmidim? Hayrona bo'lib o'tiribman" dedilar. 3 marta Qul huvallohu ahadni o'qib uyquga yotishni odat qiling Oysha. Har tunda sizni farishtalar xatm bilan uxladi deb yozib qo'yadi dedilar. Bu narsa sizlarning ham qo'lingizdan keladi. Bo'ldi, shu bugun shu dargohdan shuni vazifa qilib olib ketasizlar. Bittaga orden qilib taqib ketamiz, Xudo xolisa. Har kuni kechasi esinglarda bo'lsin xuftonni o'qib bo'lib, mulk o'qiydiganlar mulk o'qib bo'lib, ya 3 marta Qul huvallohu ahadni o'qimadimi? O'qib yoting, Allohning farishtalari meni inshaalloh xatm qilganlar safiga yozsin deb odat qilasizlar. Qiyomat kuni borsangiz, "Voy, xatmlaringiz muborak bo'lsin bandam" deydi Allohim inshaalloh. Allohim, men Qur'on o'qishni bilmaganman, bilgansiz bandam. Har kuni 3 ta ixlos bilan uyquga yotgansiz. Sizga dasta xatmlar savobi mezoningizga qo'shib tortiladi bugun deb aytarkan Alloh. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, 4 marta kafirun o'qilganda 30 pora Qur'onga teng bo'ladi, 30 pora Qur'on o'qilgandek savobga ega bo'ladi dedilar. Va Sarvari koinot alayhisalom Yosin Qur'onning qalbi, yuragi, davlati voqiya va kelinchagi Ar-Rahman bo'ladi dedilar. Bir kecha-yu kunduzda bitta xonadonda Oyatul Kursi bilan Amana Rasuli o'qilsa, shu xonadonga 3 kecha-yu 3 kunduzgacha iblis zoti kirmaydi dedilar. Ana, jin kirmaydi, iblis kirmaydi. Kechagina bir ayol aytibdilar, "Meni otinoyi sehr jodu qilishibdi. Qanaqa qilib qilishibdi?" desam, "Jin bilan qilishibdi. Shunaqa yo'li bor ekan" deydilar. Endi shunaqa yo'llari bor. Alloh alam buni ali nima deydi, ilmi bor odam biladi, boshqa odam bilmaydi. Jin jo'natib turib bir odamni xasta sarkash qiladi-da. Agar Oyatul Kursi bilan Amana Rasuli shu xotinning uyida har kuni o'qilganida edi, unga kor qilmay qaytib ketgan bo'lardi. Chunki bu Xudoning va'dasi. Inshaalloh. Kim Oyatul Kursini har namozdan keyin o'qisa, o'lgan zahoti jannat uniki dedilar payg'ambarimiz alayhisalom. Kim Oyatul Kursi bilan uyquga yotsa, tushida vafot etsa, ahli jannatlar safida bo'ladi dedilar. Shuning uchun ko'zimiz ilinguncha Oyatul Kursini tilovat qilib, uxlashimiz darkor bo'lar ekan. Va payg'ambarimiz alayhisalom har bitta ummatimning qalbida Yosin bilan taborak yashashini juda xohlardim dedilar. Mayli 30 pora Qur'on demayman deyaptilar payg'ambarimiz alayhisalom, lekin Yosinni yod oling, dunyo ofatidan saqlanishingizga sabab. Taborakni yod oling, qabr azobidan asranishingizga sababdir dedilar. Va Sarvari koinot alayhisalom aytdilar, mayitlaringiz ketidan Yosin bilan taborakni o'qing, shu bugun qabrga qo'yilgan mayit savol-javob ko'rmaydi dedilar. Tanavara buni ko'm kesadi, tepasida Yosin bilan taborakni yig'lab o'qib kelib, "Alloh senga omonat topshirdim" deb qabristondan qaytsa, Alloh aytar ekan, "Bas, qayting. Bugun qabriga ziyofat bering. Meni mehmonim, avlodidan Yosin va taborakni yangratuvchilar bor ekan" deb aytar ekan Allohim. Endi uni ulgurib olishimiz kerak tez aziz ayollar. Va'da qiling, dinda va'da qilsa bo'ladi. Senga bir chiroyli orzuyingni olib beraman. Chiroyli bir hadiyangga yetishtiraman jonim bolam. Sen meni xursand qilgin, men seni xursand qilaman. Uni qarangki, qanchaligi ahamiyatsiz bo'lsin deyilsa, inshaalloh bolalar shunga intiladi va orqamizdan Qur'on ko'targanlar qolishiga o'zimiz ham sababchi bo'lamiz inshaalloh. Va payg'ambarimiz alayhisalom marhamat qildilarki, Qur'on o'qiyotgan qorining boshiga sakinat farishtalari qo'nadi dedilar. Qur'on o'qiyotgan odamni 7-osmondan xonadonini farishtalar qidirib kelar ekan. Mana shu ikkita qoshini o'rtasi bo'lgan peshonasidan Qur'on o'qigan odam borki, farishta o'par ekan. Payg'ambarimiz alayhisalom aytgan ekanlar, "Nega qorilarimning yuzi chiroyli bilasizlarmi?" debdilar. Nega desa sahobalar, "Chunki qorilarimni Xudoni bergan kuni farishtalar peshonasidan o'padi, farishtaning nuri mana shu qorilarga ko'chib o'tadi" degan ekanlar. Og'zini og'ziga tirab turar ekan, qorini og'ziga farishtalar og'zini ochib tirab turar ekanki, bironta harf yerga tushib isrof bo'lmasin deb. Keyin Allohning dargohiga chiqib o'qib berishar ekan. Kimni dargohidan olib keldingiz shuncha tilovati deb Alloh so'rasa, falonchi qizni falonchining dargohidan deb aytganda Alloh Qur'onni jannatiga hujjat qilinglardir ekan. Payg'ambarimiz alayhisalom aytdilar, Qur'on 76 ta joyda
buyukligi va uni o'qish rahmat ekanligi tilovat qilingan ekan, ya'ni zikr qilingan ekan. Sizlarni ichingizda eng yaxshilaringiz Qur'onni bilib, uni bildiradiganlaringizdir dedilar. O'zi bilib oldida, endi kimgadir bildiryapti. Ummatim ichida eng yaxshisi shu, xijolat qilmay yetaversin dedilar payg'ambarim alayhisalom. Va marhamat qildilar, Qur'on o'qiyotganda qalbi yayragan kishi mo'min dedilar. Mo'min odamga yoqadi, yoqmay iloji yo'qroq dedilar. O'risi davrasiga borib, ishoninglar aziz ayollar, o'ris bilan karis o'tiribdi. Qur'on o'qisam yum yig'lab o'tiribdi, boshimni ko'tarib duo qilaman desam, yig'lab o'tiribdi. Shular nimani bilar ekan? Aralash quralash qilib hammasini chaqiribdi. O'zbek ayol ekanlar, shular bilan o'rtoq ekan, hammasini chaqirgan ekanlar. O'qib bo'lgandan keyin rahmat senga deb haligilar qulluq qilyaptiki, ruhim yayradi deydi. O'zi tushunmaydi Qur'onni, lekin ruhim yayradi, maza qildim deydi. Demak, shuni ham qalbida zarra bo'lsa ham iymoni bor deydi. Va Sarvari koinot alayhissalom yana marhamat qildilarki, Qur'on o'qiyotganingizda eshik, rom va qarangki xonadoningizni qarsillashi va buyumlaringizdan ovoz chiqishi qiroatingiz paytida farishtalarning uyingizda hozirligidan dalolat dedilar. Mana g'opet kechib payt namozlarga tursangiz, yo hech uyqu kelavermaydi. Barakalla. Keshu chiqib 2 marta Qur'on o'qib qo'ya qoling deb turib uyg'onsangiz, mana hozir 40 ga chiqib sekin-sekin uyqusizlik boshlanyapti menda ham. 1 soat, 2 soat ko'z yumib olmaydigan darajada bo'lyapti. Alloh taolo buni bekorga bermaydi, ibodatga chaqiradi. Qaysi bandasidan Alloh uyquni ko'tarsa, uni chaqiryapti joy namoziga. Qiroatiga chaqiryapti, bilsin dedilar payg'ambarimiz alayhisalom. Shunaqa paytda Hazrati Abdulloh ibn Mas'udni uylari qarsillasa, qo'rqib ketib Qur'onni yopib qo'yar ekanlar. So'rashar ekan, "Ey Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, nega qiroat qilganda uylaringiz qarsillasa, eshiromingiz shaqillasa, qo'rqib turib qiroatni to'xtatasiz deganlarda jinmikin deyman?" desalar payg'ambarim alayhisalom, "Yo'q, ular farishtalar, qiroatingiz paytida sizni yo'qlagani kelgan maloikalar" degan ekan. Shuning uchun qarsillasa xursand bo'laveringlar. Demak, sizni qiroatingizga farishtalar hozir bo'ldi inshaalloh. Va payg'ambarim alayhisalom marhamat qildilarki, "Xo'p, Abdulloh ibn Amr ibn Os kelib radhiyallohu anhu so'radilarki, "Ya payg'ambar alayhisalom, men Qur'onni xatm qilib turaman. Qanchada qiling bir oldingizdan o'tay dedim" dedilar. "Bir oyda qiling ummato" dedilar. "Qisqaroq" dedilar. "Qodirman, qisqarog'ini ayting." 15 kunda qiling dedilar. "Qisqaroq ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, qisqaroq" dedilar. "Haftada qiling qiroatni" dedilar. "Qisqaroq" dedilar, 3 kun dedilar. Yana dedilar, bas dedilar. Qur'onning xatmiga eng oz muddat 3 kun. Uyog'i o'zingizni qudratingizga qarab davom etaversin. 1 oyda yakunlaysizmi, 2 oyda yakunlaysizmi? Lekin 3 kundan qisqa vaqt ichida xatm qilishlik Qur'onni butun boshli savobini belini sindirib makruh qilib qo'yadi dedilar. Shuning uchun kuniga 10 poradan to'g'ri kelar ekan. Faraz qiling, 30 pora Qur'onni 3 ga bo'lib o'qisangiz 10 pora. Bir porani o'zi 10 varro bo'ladi. Bir porani o'zi 10 varro bo'lsa, barakalla. Kuniga 100 ta bet o'qisang yetadi, ko'zi ham haqqi bor dedilar. Jasadning haqqi bor, qiynama uni dedilar. Hamma narsada tartib bor deb bu go'zal dinda. Xudoning rahmati bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitib, xo'p deb turib haligi inson dastur olib ketdilar. Payg'ambarim alayhisalom aytdilar, "Ayollar Qur'on o'qisa, nomahrami qulog'iga yetmaydigan ichkari o'yda o'qisin" dedilar. Ayollar hayz ko'rsa, tug'ruqdan keyingi qonda, nifosda va qarangki, yo'qsiz holatlarda bilsinki Qur'onga tegish ham mumkin emas dedilar. Mana shu Qur'on. Hozir men buni olib oyoqqa qo'yishim uchun buni ustiga jild kerak ekan. Jild. Shuning uchun onalarimiz doim bir matodan, duxobaladan Qur'onni o'rab qo'ygan. Shunda hayzli odam oladimi, tahoratsiz odam oladimi, Qur'onni ushab oyoqqa qo'ysa haqqi bor. Lekin Qur'on yalang'och bo'lsa-yu, tahoratsiz odam ushasa Allohning qahri kelar ekan. Hayz qon ko'rib turgan xotin Qur'onni ochib o'qisa, Allohga urush e'lon qildi degan ekanlar payg'ambarimiz alayhisalom. Shunchalik gunohi og'ir bo'lar ekan. Lekin hayz ko'rmayapsiz, oddiy oq paytingiz bir joyga ketyaptidingiz, pataqa o'qigani yo'lda buzilib qoldi tahoratingiz. Qur'onni yodaki o'qishga ruxsat berilgan ekan, hatto tahoratsiz bo'lsangiz ham. Yo'lda ketyaptim, tahorat buzilib qoldi. Shamollash bor edi deyapsiz-ku, Qur'on o'qing desa, yoddan Qur'onga tegmay o'qishingiz halol bo'ladi, qabul bo'lar ekan. Inshaalloh. Payg'ambarim alayhisalom aytdilar, qabr boshida xotin zotini o'qigan Qur'onidan ichkari uyda o'qiganining savobi 27 daraja ulug' bo'ladi dedilar.
va payg'ambarim alayhissalom marhamat qilib aytibdilarki, Qur'on shunaqa ne'matki dedilar, Qur'onni beldan pastga ko'tarib bo'lmaydi. Qur'on tomonga oyoq cho'zib bo'lmaydi. Qur'on ustiga tasbih, ko'zoynak, qalam qo'ysa ilm yuqmaydi dedilar. Shuning uchun hech qachon Qur'on ustiga narsa qo'yish mumkin emas. Ali o'qib bo'lib ayollar ko'zoynagini qo'yib qo'yadi. Oling ko'zoynagini deyman. Ko'zoynak qo'ydingizmi, Allohning so'zini ustida hatto qorilar qo'lini yugurtirgani xijolat qiladi. Men shunaqa qorilarni ko'rganman. Qo'lini tegmaydi. Shunchalik Allohning so'zi yozilgan deb tabarruk deb turib, ko'z tashab turib o'qiydigan qorilar bor-da. Demak, ana shunda Xudo xolasa Qur'onni yuqish ehtimoli kuchli bo'lar ekan. Va bitta narsani aytib qo'yib, payg'ambarim alayhisalom aytdilar, Alloh unutganlarni unutadi dedilar. Qaysi unutganlarni dedilar sahobalar? Yod olib, Qur'onni bilib turib, keyin unutib yorganlarni Alloh unutadi dedilar. Azzayollar bilib qo'yinglar. Bir vaqtda Yosinni bilardim, esimdan chiqib ketdi, deyaptimi? Ofat bu. Alloh qiyomat kuni seni unutganman deb aytar ekan. Xudo rahim qil deb tursak, Alloh taolo unutganman sizni bandamdir ekan. Sababi siz meni kalomimni unutgan edingiz deb aytar ekan Robbim. Shuning uchun unutishlikdan Allohni o'zi asrasin. Hajda o'qilgan Qur'onning har bitta harfiga 100,000 harf adadi bor. Mana eng ko'p savob hajda beriladi. Alloh chaqirib, nasib qilib hajlarga borsak, mana 33 kun qilib berildi hajlar. Har kuni bir poradan o'qisa ham o'qishi biladigan odam 30 kunda tamom qiladi bemalol inshaalloh. O'zini qiynamay, bir kunda bir poradan 15 ta o'qiganda ham bo'sh qolganida. Xudo xolisa bitta Qur'onni o'sha yerda xatm qilib keladi. Har bitta harfiga 100,000 ta savob berilgandan keyin mana Qur'onni hajda o'qib bitirib kelgan 30 kun ichida xotinga shunaqa xatmdan 100,000 tasini taxlab qo'ydi deb yozib qo'yiladi. Allohdan so'rayliga bersin shuni hammamizga. Nasib qilsin inshaalloh. Payg'ambarim alayhissalom marhamat qildilar. Tirik odam uchun Qur'on o'qilmaydi dedilar. Shundaylar-a, mana shuni bitta shaharda otinoyi borlar, o'zingiz o'qishi bilarkansiz, atrofingizdagi qarindosh urug'laringizga ham o'qib qo'ying, bolalaringizga o'qib qo'ying deb noto'g'ri fatvo berib yuribdilar. Payg'ambarim alayhissalom aytibdilar, hech kim birov uchun namoz o'qib bera olmaydi. Hech kim birov uchun roza tutib bera olmaydi. Hech kim birov uchun Qur'on o'qib bera olmaydi. Beshikdan qabrgacha alif bet deb o'rganadi dedilar. Tega kelganda o'lib qolsa, qabrda har payshanba juma kuni mudarris farishtalar Qur'ondan ilm beradi dedilar. Qabrda ilm olar ekan, to'xtamas ekan ilm. Uzilgan emas, borib kelayotgan odam hali qadami ilmda sovumagan edi Alloh desa, qabrda ham olov chiqib qo'ying deb aytar ekan Alloh. Lekin tirik odamga, onajon men sizga o'qib qo'ydim, xolajon men sizga o'qib qo'ydim deyishlik bu nodonlik. Keyin bitta narsani ham bilaylik. Bir Qur'on o'qiydigan xotinga bir otinoy aytibdilarki, o'zingiz uchun ham hech xatm qilganmisiz debdilar. Aziz ayollar, o'zi o'qigan odamga birinchi yozilmay, u kimga yoziladi? Tafakkur qilib ko'ringchi. Har doim birinchi bo'lib yoziladigan savob albatta u Qur'onni zikr qilgan kishiga bo'ladi. Misol uchun men hayotim davomida 50 ta xatm qilgan bo'lsam, 50 ta xatmni kimga qilgan bo'lishimdan qat'iy nazar birinchi Alloh o'zimga yozadi uni. Chunki men mehnat qildim. Men ko'zimning nurini sarfladim, men uning ustida o'tirdim. Men o'sha paytda maishat qilmadim, ibodat qildim. Alloh birinchi bo'lib o'zini, qolaversa payg'ambar alayhisalomni, qolaversa Qur'onni jamlaganlarni, qolaversa xil xish yetti pushtisini deb aytar ekan inshaalloh. Keyin uni niyat qilgan kishiga yetib borar. Boya aytdik-ku, bitta harfdan 15 ta savob bo'lgandan keyin bitta xatmdan 15 ta xatm paydo bo'ladi aziz ayollar. Alloh taolo shu rahmatga hammamizni nasiba qilib, Xudoyim haq taolo orqanglardan meni niyatim inshaalloh uylaringizda qiroat qilganda odamlar yig'laydigan, qalbi insonlarga yetib boradigan qiroat egalari qolishini nasib qilsin. Qur'onni dunyoda eng go'zal o'qigan inson Davud alayhisalom bo'lgan ekanlar. Alloh aytadi, u Davud Zaburni tilovat qilganda qushlar jonsiz bo'lar edi. U Davud Qur'onni qarangki, Zaburni tilovat qilganda joyida ketayotgan hayvonlar mahliyo bo'lib, shu holatda suvsizlikdan qarangki, aqldan begona bo'lardi deydi Alloh taolo. Qiyomat kuni hamma javobini berib bo'lgandan keyin Alloh amr qilar ekan, ey Davud alayhisalom, qani bir tilovat qiling ummatlar. Ya'niki jamiki payg'ambarlar ummatlari bugun Zaburning, Qur'onning tilovatidan yayrasindirkan Alloh. Allohdan so'raylik, Allohdan umid qilaylik, navaralarni otini qo'yaylik Davud deb. Inshaalloh xonadoninglarda tug'ilgan Davudlar xuddi shunaqa qiroat qiladigan zotlardan bo'lsin.
Allohim bu xonadonda o'qilgan Qur'onlarni ham dargohida qabul etsin. Qilinayotgan xatmlar dargohiga yetib borsin. Xudoyim Qur'onga amal qiluvchilardan bo'lish nasib etsin. Qur'onda qayt degandan qaytishlikka, bor deganga borishlikka Alloh musharraf etsin. O'qilgan Qur'on bilan, bitta o'qilgan Qur'on bilan 7 pushtingiz qabriga chiroq yonar ekan aziz ayollar. Bitta qul huvallohu ahad o'qib qo'ydingiz, otangiz tomonidan 7 pushti, onangiz tomonidan 7 pushtini bugun qabrida zulmat yo'q ekan. Allohim shu rahmatga hammamizni musharraf etsin. Bi fadlika bi karamika bi rahmatika ya arhamar rohimin. Amin. Allohu akbar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Bu fano dayra ichra ey nur Xudo xush keldingiz, xush keldingiz. Ko'chadan qo'shningiz kelsa, xush keldingiz deysiz, a? Payg'ambarim alayhisalomga aytmaysizmi? Hamma baravariga aytadi. U zot ruhlariga, anbiyolariga xush keldingiz deb izhor qilgan muhabbatinglar qabrlariga yetib boradi. Bismillah. Mabdai nuri ziyom, koni safo xush keldingiz, xush keldingiz. Shulai sham'i risolat, partavi xurshid qurb, axtari burji nubuvat. Ahmado xush keldingiz, xush keldingiz. Laylatul mirojda qilmoq uchun sizga biroq qudusiylarning didasiga to'tiyo xush keldingiz, xush keldingiz. Sayyidi avlodi odam, xotami payg'ambaron, podshohi barchaga xalqi Xudo xush keldingiz, xush keldingiz. Marhaba ya marhaba, marhaba Jandal Husayni marhaba. Sadqa bo'lsin bir duri, mavzun sado xush keldingiz, xush keldingiz. Dargohingdan hech kishini noumid qaytarmagan, bizga dolar dardiga oliy shifo xush keldingiz, xush keldingiz. Osi isyonchi gunohkor ummat uchun ko'p yig'lamang, ummat uchun aylasin jannat ato xush keldingiz, xush keldingiz. Ravzangiz dog'ida yig'lar bu g'arib ummatlarom, ummatim deb chaqiring yo Ahmado xush keldingiz, xush keldingiz. As-salatu was-salamu alayka ya Rasulullah. As-salatu was-salamu alayka ya Habiballah. As-salatu was-salamu alayka ya Nabi Allah. As-salatu was-salamu alayka ya Khalilallah. As-salatu was-salamu alayka ya Safi Allah. As-salatu was-salamu alayka ya khayrul khalqillah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Sadaqa ya Rasulullah. Mubashiran va naziran litu'minu billah. Allohim izin bersin, Allohim izin bersin. Qo'limizdan siz tuta ko'ring to qiyomatda ya Rasululloh. Alloh yukinglarni ko'tarsin, g'aminglarni ko'tarsin, dardinglarga shifo bersin, og'ir bedavosdan saqlasin, qarzdorlaringlarga najot, befarzanga farzand bersin. Ikki yo'l orasida turganlar eson-omon qutulsin. Hammamizga ta'magirlikdan, hammamizga dangasalikdan panoh bersin. Xudoyim so'nggi nafasgacha sajdaga yiqilib turadigan quvvat, oyoq qo'lni o'zimizga xizmat qiladigan bo'g'imlarimizni salomatligini ato etsin. Aqllarimizdan ayirmasin, Alloh saqlasin, Xudo asrasin, odamlarga mazah, mayna bo'ladigan qarilikdan saqlasin. Xudoyim qaritganda hikmat bilan qaritsin, qaritganda viqor bilan qaritsin. Hatto qaritganda ham xunuk qaritmasin. Buni ham so'raylar namozda. Shunaqa chiroyli qarish nasib qilsinki, qaddlarimiz g'oz, viqorda, qadamlarimiz dona-dona savlatda,
yuzlarimiz nurda, inshaalloh yorug'likda odam qarasa, yana istarasiga odamni nigohi keladigan darajada chiroyli husn bilan qaritsin. Xudoyim yaratgan Robbim qadamlarimiz hajga yetsin. Alloh yo'llarimizni ochsin. Bolalarimizdan g'ubor ko'tarilsin. Oqibat so'sin orasiga. Hammasi siylay rahimli jigarjon bo'lsin. Qavmimizdan, qarindoshlarimizdan adashganlar chiqmasin. Hammani boshiga sajda, qo'liga Qur'on rahmatini ato qilsin. Xonadoningizga fayz bersin. Hech qachon zavol ko'rmaylar. Alloh muhtojlikdan saqlasin.